Qiynalyapmiz 4 oy 5 oydan beri. Ana bo'ladi, mana bo'lar 7 ga indinga deyapti. 6-mart kuni O'zbekistonning yirik avtomobil ishlab chiqaruvchisi UzAuto Motors'ning bir guruh ishchilari maoshlari keskin tushib ketgani va murojaatlari bir necha oydan beri inobatga olinmayotganidan norozi bo'lib zavod avtoturargohi darvozasi oldiga yig'ildi. Zavoddan chiqqan mashinalarni tashish bilan shug'ullanuvchi bu xodimlarning aytishicha, 5 oydan beri maosh borasida muammolar bor va rahbariyat bu borada qilingan murojaatlarga rasman javob bermayapti. Birinchisi bizning ish haqimiz bo'lsa, ikkinchisi rahbar. Rahbarimiz umuman rahbarlikka noloyiq. Holatni yaqindan o'rganib kelayotgan andijonlik blogger Otabek Nuriddinov zavod ishchilarining noroziligini jonli ravishda Facebookdagi sahifasi orqali yoritdi. Uning BBC'ga aytishicha, murojaatlarga rasman javob berilmaganidan so'ng ishchilar noroziligini namoyish qilishga qaror qilishgan. Endi bu ishchilarda gaplariga qaraganda aytishicha, endi bular 5 oydan beri murojaatlar bilan chiqishgan, rahbariyatga murojaat qilishgan, ya'ni rahbariyatdan hech qanday bular izoh olishmagan. Yozma ravishda murojaatlarni kirgizvordik deyishayotganida, yozma ravishda kirgizishganda unga ham javob xati olishmagan. Va bular majbur bo'lishgan viloyat kasaba uyushmasi va viloyat Andijon viloyati mehnat bandligilariga ham yozma ravishda arizalar ishchilarni yig'ib murojaat qilishgan va shu kungacha hech qanday javob ham olish olmagan, natija ham bo'lmagan. Norozilik videosi chiqish ortidan O'zavtosanoat kompaniyasi UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatida ayni vaqtda ish haqidan qarzdorlik mavjud emasligini ma'lum qildi. Ushbu murojaat yuzasidan shu kunning o'zida kompaniya mas'ul vakillari hamda Andijon viloyati hokimligi viloyat bandlikka ko'maklashish boshqarmasi xodimlari ishtirokida haydovchilar bilan ochiq muloqot o'tkazilib, unda UzAuto Motors tomonidan ish haqini to'liq hisoblab to'lab berilganligi, kompaniya tomonidan biror bir asossiz ushlanmalar amalga oshirilmaganligi, shuningdek ishchi xodimlarga yaratilgan ijtimoiy himoya paketi, ya'ni transportda ishga kelib ketishi, maxsus kiyim bosh bilan ta'minlanishi, ovqatlanishi, tibbiyot ko'riklari uchun to'lovlar kompaniya hisobidan amalga oshirilayotganligini tushuntirib berildi deyiladi. Vaziyatni yaqindan kuzatib kelayotgan bloger Otabek Nuriddinovning aytishicha, rahbariyat bir necha oydan beri ichki audit tashkil qilib, holatni o'rganyapti va tez kunlarda ishchilarga javobini bildirishini ma'lum qilgan. Endi ishchilar bilan men bugun ham ko'rishib gaplashdim. Ishchilar bilan. Endi ishchilar qandaydir o'zlari shu savollarni tuzishib olgan hozir. Ya'ni 10-chi kuni bu ishchilarga aytilibdi, 10-chi kuni yig'ilish o'tkazilar ekan, rahbariyat bular bilan gaplashar ekan, gaplashib turib savollariga javob berar ekan. Endi rahbariyat aytishi bo'yicha ichki audit bu holatni tekshiryapti, o'rganyapti. Ya'ni viloyat kasaba uyushmasi, viloyat mehnat bandligiga ham bularda ish faoliyatini tekshira olmaganda ularga ham bular shu javobda aytgan, ichki auditimiz tekshirish natijalarini xulosasini sizlarga beramiz, xulosasi bilan tanishishlar mumkin deyilgan. Hodisadan xabardor BBC manbasining aytishicha, hozircha ishchilarni zavod rahbariyati tomonidan bergan javoblar qoniqtirmagan. Ishchilar rahbariyatning kengaytirilgan majlis o'tkazib, masalani ijobiy hal qilishini kutmoqda. Agar maosh masalasi yechilmasa, ishchilar norozilik bildirishda davom etishi mumkinligi aytilmoqda.